Yesin Sinema takdim etti. İyi akşamısın. Da. İyi bir oğlumu yiysem mi? Tamam. Buldu. Yığlama. Слушай. Здесь моя карта. А там деньги. Возьми. Обещай мне. Если со мной что-то случится, обещай мне, пожалуйста, что ты поедешь, найдешь ее и поставишь ей надгробный камень. И напишешь, что мама тебя любила. Она старалась спасти тебя. Номер карты 1419, хорошо? А еще, а вот здесь есть адрес. Возьми, пожалуйста. Обещай. Обещай. Анна. Анна, кулак сал. Сен, балки яна турмушке чыгарсан. Яна фарзантлы боларсан. Икимиз Россияге birga ketarmiz. Va'da beraman. Нет. Обещай мне, если со мной что-то случится. Обещай. Обещай, что ты поедешь в Москву и найдешь ее. Хорошо. Не забудь, пожалуйста, надгробный камень и надпись там. Хорошо? Напиши, пожалуйста, что мама очень старалась, чтобы спасти тебя. Там хоп, чунарли. Бу, сенда туртурсан. Кейра калеман, хоп ма? Озинда турсан. Хазар суал келеман. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilyapsiz azondan bu yerda? O'tirish bor. Salom berdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Voy, Tohir aka, qachon keldingiz? Qayerdan tushdingiz? Siz nima qilyapsiz bu yerda? Siz qidiruvdamasmisiz? Bilmasam, agar kelganimni ozgina gullamasang, hech kim bilmaydi. Gap ko'paytirma. Bitta joyga borib kelamiz. Hozirmi? Ha, hozir. Shu ahvolda ye. Ahvolingga nima qildi? Yasam olsang-ku, chiroyli bo'lar. Endi Dobri, haydi ketdik. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi yozib turdingizmi? Masalaga oyimni ko'rmadingizmi? Yo'q. Sen yaxshi yozib turdingmi? Ha. Yuzingni yuvdingmi? Yo'q. Yuvmadingmi? Oyim qadovmi? Qattoy? Bilmasam. Sen o'zidan so'rayman-ku. Ko'rmadingizmi? Yo'q. Qidiramizmi? Ha. Nima tush ko'rding bugun? Tushimda mashina ko'rdim. Qanaqa mashina? Kotteka. Olamizmi shunaqa mashina? Olasizmi? Haydaysanmi? Ha. Haydasam beraman. Rangi qanaqa bo'lsin mashinani? Yashil. Yashil? Ha. Yashil bo'lsa yashilda unda. Ha. Ha? Ha. Oyini qayerdan qidiramiz? Hovlidan. Hovlidan? Suv emasmi hovli? Suv emas. Ketdik, oyini qidiramiz, topolmasak choy ichamiz birga. Ha? Oshxonada chishkillat bor xolodilikda. Birga yeymiz. Mumkin emas, menga. Lay-lay ketdim bor. Voy, hech narsa qilmaydi. Hech kimga aytmaymiz. Bo'pti. Oyim ketmi? Yo'q. Oyini topaylik oldin, keyin birga ovqatlanamiz. Ha? Ha. Yur, ketdik. Yur, qidiramiz. Chiroyli qiz. Ha? Nima qilyapsan? Mana supuryapman-ku. Nega supurasan? Mahvona qiladi. Dadamo. Tashir supurgini. Mahvona qiladi. Mahvona qiladi. Ha. Yaqa keldim gedi. Mahka oldim ke. Siz nimaga gap o'rgatyapsiz? Baqir, balaroq baqir. Baqirga oldimga. Bo'ldi, yaxshi. Tez-tezki. Oyini so'ra undan. Oyimni ko'rmadingmi? Bilmayman qayerdaligini. Ne bilmaysan? O'zingiz yuzingizni yuvdingizmi? Yuvmadim. Shimiyam yuvmadim. Yo'q. Choyim ichmadim degan. Choyim ichmadim. Qornim ham ochdi. Qornim ham ochdi. Gap o'rgatmang. Tez tushim yo'q. Xo'p. Ha? Yuzim yo'q. Kir. Kir uyga de. Kir. Kelay uyga. Yo, senga mumkin emas. Kir. Ha. Xo'p. Kenga gal kaltayisan de. Kenga safal kaltayisan. Ketdik. Ketdik. Ketdi. Uxlamadingmi? Annani ahvoli yaxshi emas. U o'zini nimadir qilib qo'yadi. Yonida bo'lishimiz kerak. Sen o'yimdaman. Anna kuşluğuz. Men onu bilemin. Menge kartasını berdi.
bo'lsa, Moskvaga borib qizimga qabr toshi qo'ygin deb aytdi. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Uni yonida bo'lmasa bo'lmaydi. O'g'an hech narsa bo'lmaydi. Sen uni o'ylama. Sen o'zingni o'yla. Hazır şayın diş. Juhun. Jatıp demal. Uzak yolga çıkamız. Sağan küş gerek. Anağa özüm karap duramın. Bizlerge şay içu mümkün emes. Sen bolsa машина айдауым керек. Біздердің жанымыз саған аманат. Сен күшіне балуың керек. Хоп. Мен саған шай демдеп беремін. Oxşatıp çıksam de. Oxşatsa zor bo'lardi. Pul yeplasa, vay. Yapırma. Turkiyaga ketib borardik. Ha. Nima bo'ldi? Ha? Tohir aka, u pul beradigan insonga o'xshamaydi. Vay. O'xshamadim. Xo'sh, yana bir marta kelsang, militsiyaga beraman dedi. O'z nima bilgandim. Dobri. Nima qilamiz endi? Men aralasha olmayman hozir. O'zi ikki marta tushirganman. O'zimizcha Dubaylarni orzu qilyapmidik? Ha. Mendachi zo'r fikr bor. Xo'sh. Zo'r tushadi soqqa. Ketdik. Ketdik? Ketdik. Alo. Labbi. Keneye. Assalomu alaykum Mansurjon, yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom. Ha, Keneye. Eshitaman. Qayerdasiz? Men ertalab yomon ish ko'rgandim. Mozor boshiga chiqqandim. Shuni aytib ketsangiz bo'lmaydimi hammani xavotirga solmasdan? Voy, hamma uxlayotdi, bezovta qilgim kelmadi. Qachon kelasiz? Hozir kelyapman, kelyapman, kelyapman. Ozgina qoldi. Xo'p. Qayerda ekan? Yomon tush ko'ribdi, mozorga boribdi. Ishondingizmi, Mansurjon? G'irt yolg'onchi-ku. Chiroyli kiyinib chiqib ketdi. Hoy, menga qara. Senga kim huquq berdi meni kelinni haqorat qilishga? Ha? Bor ishingni qil. Manzura opam to'g'ri aytibdi. Biz uni qanaqaligini bilmaymiz-ku hali. Siz ko'p ish o'rvas. Hali sinovimizdan o'tmagan. Uni ustiga agar yaxshi ayol bo'lganida aka bilan bas qil. U Nabiramning onasi. Shuni o'zi menga yetarli. Bildingmi? Xo'p. Menga kamroq maslahat ber. Rohilani mumkinmi? Nima qilasiz Rohilani? Gul olib kelgandim.
O'zi shu yerda yashaydimi? Shu yerda yashaydi. Bering men berib qo'yaman. Berib qo'ya olasiz. Ha. Rahmat sizga. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p. Voy canım bola, min keldim. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum. Qayerda edingiz? Haligi mozor boshiga borgandim. O'sha yerdan kelyapman. Yo'g'e. Kelin poshi, qabristonga shunaqa borasizmi? Qani boshingizga ro'molingiz qani? Kostyum kiyib olibsiz, shim kiyib olibsiz. Mozor boshiga shunaqa boradimi? Dada. Men bu uyda yasholmayman. Bu uyda meni o'rnim yo'q. Menga xizmatkorlar ham xo'jayin. Sizchi? Boshqa chiroyli bahona qilsangiz yaxshi bo'lardi. O'xshamadi bahoningiz. Manzura. Labi. Borishingni qil. Xo'p. Rohila. Mana bu gul sizga. Buni ko'chada bir yigit sizga tashlab ketdi. Menga? Sizga. Kim? Qanaqa yigit? Bilmadim. Sizning foringiz. Meni xushnud etdi. Go'zal. Kim bu? Nima yozilgan? Kim bu deyapman? Men qayerdan bilaman? Bilmasa qattan keladi gul. Bilmasa hidini qattan biladi. Bilmayman. Qattan kelyapti deyapman. Menga qara, shoshma. Shoshma. Masurjon. Avval surishtiraylik. Vaqtma qilma. Menga qara. Kun bo'yi uyda, ko'chaga chiqmaydi. Qayerdan bilsin? Dada, mana bu yerga sizning hidingizga o'xshirgan deb yozib qo'yibdi-yu. Buni hidini qayerdan biladi? Shoshma. Bilmayman. Ertaga ko'rishamiz deyapti. Sen bilan. Kimdan keldi gul? Ay bolam. Masurjon, to'g'ri gumonga boryapsiz. Masurjon, ikkalilarni kimdir ayirmoqchi bo'lib shuni uyushtirgan. Uy xatlab chiqmaydi ko'kuchi. Siz aralashmang bu yerga. Masurjon, sizni qanchalik yaxshi ko'radi, bilmaysiz-a? Rohila, to'xtang, Rohila. Qani xatni berchi. Rohila. Voy, nimaga yig'layapsiz, Rohila? Shu arzimagan narsaga ham yig'laydimi? A? Opa, shu arzimagan narsami? Ey, Rohila, siqilmang. Nimaga siqilasiz? Tushunmayapman. Kim menga gul berishi mumkin? Hech kim bermagan. O'zi olib kelgan. O'ynashlari bergan guli sizga olib kelgan. O'zi o'ylab ko'ring. Ertalabdan yasanib chip chiroyli kiyim olib, boshida ro'moli yo'q. Kim qabristonga boradi? Siz shu ahvolda borasizmi qabristonga? Bu o'ynashlari bergan gulni sizga berib, eringiz bilan ushtirib qo'ymoqchi. Men ularga nima yomonlik qildim? Yomonlik qilish shart emas, Rohila. Siz baxtli yashayapsiz. Eringiz sizni sevadi. Tinchligingizni ko'ra olmayapti. Uni eri qamoqda. O'zi ko'ra olmayapti. Shunga ham siqilasizmi, Rohila? Qo'ying, siqilmang. Umuman arzimaydi ko'z yoshingizga. Eng asosiysi, sizchi Masurjon rosa ham yaxshi ko'radi. Ko'rdim ishonishlarini. Ko'rdingiz-ku, azizam. Rohila,
Endi erkak kişi yaxshi ko'rgani uchun rashk qiladi. Siz xursand bo'ling. Demak, sizni yaxshi ko'rar ekan. O'shaning uchun rashk qiladi. Jahldan tushsa, hammasi joyiga tushib ketadi. Siz qilmang, xo'p? Hali bo'chi o'zini boshini o'zi yeydi. Sekin arqonni uzun tashab qo'yaylik, ko'rasiz. Sıkılmayın fakat hop. Kanaka dur. Uy ısıp gitti, kızıp gittim. Salpa saytıray mı? Mayla. Mayla mı? Mansur, hafa bulma. Sürüştüremiz, anıklayımız. Benimki bu yerde kelinin aybı yok. Kelinin aybı yok. Hava duralma. Tushunaman vaziyatni, tushunaman o'g'lim. Faqat bu vaziyatda shoshmaslik kerak. Gapirma, uylarni qara hammasini. Hammasi bechoralar yashaydi. Alo. Alo, aka assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Senim yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Telefonlaringni ko'tarmaysan? Uxlayotdim, endi turdim uyqudan. Shu paytgacha uxlaydimi? Ha, qayerdasiz o'zingiz? Toshkentdaman. Voy, Dubayda emasmisiz? Yo'q, keldim, ozgina ishlarim bor edi. Tinchmi hamayosh qilib? Tinch, tinch. Opam yo'llarga bormadingizmi, ko'rmadingizmi? Qatta boraman. Borib xabar olib kelsiz bo'larkan. Men qara, gap ko'paytirmagan. Anu bitta o'rtog'ing bo'lardi-yu. Nasi. Xo'p. Hali ham bormi? Aha, bor. Koreyada yashaydi u. Gaplasha olasanmi? Ha, har ikki kunda gaplashib turamiz. Nima qilish kerak? Et, Toshkentga kelsin. Nega? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima yuborish kerak Toshkentga? Anu, sholg'om o'ziga ketdi. Sholg'om? A, unga nima aloqasi bor? Sekin ikkalasi oshiq-moshiq bo'lardi-yu. A, boshqatdan tanishtirib qo'yardik. Tushunarli. Xotinini ketiga tepib. Nasi, kelib o'tirsa zo'r bo'lardi. Aka, yana nimani boshlayapsiz? Sen. Meni gapimga kirgan. Bilmadim aka, hozir mazza qilib yashab yuribdi. Gaplashib ko'ray. Mayli, yetarsan. Nima gapligini? Xo'p aka, yetarman. Ey aka, nima deysan? Pul chiqarib yuboring. Voy. Juda ham kerak bo'lib qoldi-da, iltimos. Senim yana nimaga pul yaqinda berdim-u senga pulni? Birikdib beradigan joylarim bor-da. Pul, pul devorar ekansan-da. Chiqarib yubora qoling, akamsiz u. Bo'pti, mayli. Tinchlim? Ozgina. Sholg'onmi? Eski gaplashib yurgan bitta qizi bo'lardi. O'shani olib kelib, Sholg'on bilan tanishtirib qo'yishimiz kerak. Lyubov? Shunaqa. Bitta ikkita ishni qilsak bo'ladi. Hozir savat qaraman. Abba. Thank you.
Alo. Ha, bola tayyormi? Keldinglarmi? Ha, mahallada turibmiz. Hali chiqmadi-ku? Ha, bo'pti, chiqarib yubor, mahallada bo'lib turamiz. Xo'p, mayli. Menga qara, bolam. Hozir tepaga chiqasan, keyinga etasan. Bar qopchiqni meni deysan. Senga u yerda shokoladlar, marojnilar berishadi. Xo'pmi, bolam? Aka, shita marojni yesam kasal bo'ladi-ku. Bo'lmasan, hech nima qilmaydi, yur bolam. O'zimi bolam. Yur. Keyinga ayt. Oh, menga qara to'xta. Sen o'zingga o'ynashlaringdan kelgan gulni Rohilaga berib, nima geri bilan ushtiryapsan? Men qiladigan ishim yo'qmi? Chunma, o'ynashlarimdan gul olib keladigan. Rohilani o'ynash tashlab ketdi. Rohilani o'ynashi yo'q, sen o'ynashlaring bor. Men o'ynashlarim gul bermaydi. Nima beradi? O'ynashlarim pul beradi. Yo'g'i? Ha. Tiling bilan yeding-ku, ha? Alam qilyaptimi? Nima yalab qiladi? Seni o'ynashing Dubayda yurganiga. A? Ha, nima qilyaptimi? Qilamiz u yerda. O'zini bechaman. Marojnimiz. Menga ham berasanmi? A, beraman. Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman-ku. Endi shirin bo'lib ketaman-a? O'zi shirinsiz. Hech naqami? Ketdik. Yur, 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 boramiz. Hoppa. Ke. Anna, nima qilyapsan? Alkogol ichyapsanmi? Ben o kadar... Men unchalik ham bu ishlarni tushunmayman. Lekin bilishimcha, ish vaqtida suyuqlik ichish mumkin emas. Раньше никому не доверяла. Но тебе доверилась. Не знаю почему. Если со мной что-то случится, ты поставишь надгробный камень моей дочери. Ты обещала. Сен хеч нәрсе булмайды. Мен сөз бирәм. Сөз бирәм. Я не дойм яныңда булыман. Мен сен белән китәм. Ичмә, хәзер шуны ичмә. Сен орныңда тор. Душ кабул кыл. Үзеңне килеп барасан. Тамам. Хопмы? Thank you.
Hazır, hazır. Kaysa bir de uçacağım bundan mı? Şaşma, şaşma. Turlu, turlu. Yine doğru gidelim. Muhammed. Muhammed Yasin. Muhammed. Tanıyamaz, yine hamma tanıdık o. Niye kara Muhammed? Kafet isem mi? Kara senin mi abkildin? Ki, ne bolam? Ben hatten tanıyız. Seni hamma tanıdık o. Yür oyun yavarım ben. Hattay. O an etti. Abalas mı? Ha, abalama. Baş yapken abkildin. Ola, ke. Gettik mi? Boşadı bu güyam sanki dur. Rahme. Rahme. Sarmı hale? Hay sarmı hale. Ha, bir adamın. Sarvi xola, uydamisiz? Ke, bu yerdan ke. Uydaman. Ha, yaxshi. Hozir kir bu yerdan. Hop. Uydamisiz? Assalomu alaykum. Bismillah. Yo, o'tiravering, o'tiravering. Ke. Ova, o'tiravering, ova bo'ling. Yaxshimisiz? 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 Uydagilar yaxshimisiz? Ke, yuqoriga. E, mashta o'tiraman, yoningizda. Bismillahir rahmanir rahim. Qani, ilohami. Tishda xotirjamlik bo'lsin. Hamma ilohim omadini bersin. Mana shu uyda yaxshi to'yla bo'lsa, amin, Alloh akbar. Tuzumisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Sog'lomlaring yaxshimi? Xudoga shukr. Charchamasdan. Xudoga shukr. Uydagilar. U do'konni kimga tashab kelding? A, erimga tashab keldim, qarab turgin deb. Mashitga borib kelay dedim. Issiqqina uyda mazza qilib o'tiribsizmi? Ha, mazza qilganim bor bo'lsin. Sen görsen gayrı çeyim bugünümde soğunu soğuk, ısığını su demeye yürürdüm. Vakt utkenini bilmeyen bulardım. Vay, sarı hala. Ne ki ona kadıysız? 18 yaşar kızlar ya siz hazır 100% fora veresiz. Vay sizi yaşız giyit kısın ilahim. İlahim. Kanıda. Şimdi. Keliniz ko'rinmaydi? Uydamasmi? Maktabdami? Ha, dars bergani ketdi. Ha. Ha, meni kichkina qizim o'qitayotgan ekan. Ha, yaxshi. Endi nima desam ekan? Elchiga o'lim yo'q. Ostoningizni supurgani keldim, qulchilikka keldim. Yo'q demaysiz. Shu siz ukam meni qizimni maktabga olib borayotganda ko'rib qopti keliningizni. Shunga nima deysiz? Men nima turdim? Men niyatim uni uzatish. Qani endi rozi bo'lsa. Kızım diye kılıp uzatamam desem yok dedi. Razı bolar. Şuna kadar yalnız otmaydı ki. Doğru.
qancha iltimos qildim. Yaxshi joydan chiqdi. Oyog'ini bitta etiga tiqib turib olgan. Ukam ham haligi gapni uchini ochgan ekan, keliningiz haydab yuribdi. Ana, ko'rdingmi? Shuncha yalindim, yolvordim. Qizimdek qilib uzataman dedim. Hali yo'rsan. Bolali bugun dedim. Foydasi yo'q. Qani endi shu farzandli bo'lsa. Eh, xudoyime. Qani endi? Ko'ngliga tushadigan bir odam uchrasa-yu. O'zidan ko'paysa. Nevaralarimni o'rnini to'lg'isa deyman. Qizim deb bo'lib qolgan. O'zim qiz qilib uzataman degan niyatim bor. Lekin u ko'nmayapti. Unda o'z gaplashing Sarvi xola. Yo'q demas. Gaplashib ko'raman. Unda ertaga chiqaymi javobini olgani? Yo'q. Bir kundan keyin. Bu narsani vaqt soati bilan gapiriladi. Seni umidvor qilmayman. Mayli, endi yo'q. Taqdir peshin. Biz endi nima ham qila olardik? Xo'sh, qachon chiqing? Endi bir iki kun sabr qilib turing. Xo'p. U gapni boshlab gapirish o'zi bo'lmaydi. Muhammad Yosinni aylantirgani park qop chiquvdi. Xo'p. Yo'qolib qopti. Qo'ng'iroq qildi. Qanday qilib? Bilmasam. Sizda gapim bor. Tinchlik bo'lsa. Tinchlik. Ano, do'kondagi zulbi bor-u. O'sha chiqdi. Yo'q, tepalarda ham qarab chiqdim, hech qayerda yo'q. Kameralarni ko'rdingmi? Adajonga nima deyman? Oppa. Ha? Tinchlikmi? Yemin esa bosmadi. Vay. Gulruh akamga tegib, o'g'li bo'lganiga ko'rolmayapsan-a? Shunaqa ham ichi qora odam bo'ladimi? Mahmudjon, har doim menga ishonmaysiz-a? Voy. Burunni hidlash uchun berilgan, tushundingmi? Hammaga qitqish uchun emas. Men sizga isbotlab beraman. Isbotingni ko'r. Emga borib qo'yitamas. Yo'qolib qoldingmi? Yomon makil o'g'irlab ketdi. Qayerda turasan sen? Aylishil Navoiy qaytadi. Uyini bilasanmi sen? Qaytganini bilasanmi?